John Green, Yıldızlar Ayıptır. Dengiz suvi ko'tarilayotgandi. Lolali Golland ummonga yuzlandi. Ayiradi, birlashtiradi, zaharlaydi, panoh bo'ladi, fosh qiladi. Mavjlanib keladi-yu, ortga qaytganida hammasini o'zi bilan birga olib ketadi. Bu nima o'zi? So'radim men. Suv, dedi Golland. Hamda vaqt.
mashinadan bizga hayron bo'lganicha qarar edi. "Agar siz bilan kinoga tushmoqchiman", dedim men. Oyim rozilik belgisi sifatida ko'zlarini yumdi. Agustus Waters mashinani juda yomon haydardi. Ayniqsa, o'rnidan jildirish va to'xtashda keskin siltanar edi. Toyota yo'l tanlamas, tormozlanganda ehtiyot kameradan chiqib ketay derdim. Olg'a intilganida esa boshimni yostiqchaga urib olardim. Kallamda har xil yomon xayollar kelishiga qaramay, Agustus avtomobilni yomon boshqarayotganligi tufayli ularga kerakcha band bo'la olmasdim. Biror 4 chaqirimlardan keyingina jimlikni Agustusning iqrori buzdi. "Men 3 marta haydovchilik imtihonidan yiqilganman." "Bo'lishi mumkin emas." U bosh irg'agancha kuldi. "Protez oyoq bilan pedalga qanchalar bosim berish kerakligini his qila olmayman. Chap oyog'imni esa bunga o'rgata olmadim. Vrachlar ko'pchilik oyog'i kesilganlar keyinroq bunga o'rganib ketadi deyishgandi. Men esa o'quvsizlarcha qolaverdim. 4-chi marta topshirgan bordim. Imtihon oxirida yana yiqilganimga shubha qilmagandim. Ammo instruktor haydashing juda ko'ngilsiz, ammo u qadar xavfli emas dedi. Bu fikrga qo'shilmay ilojim yo'q, dedim men. Sening saratonga chalinganing haqidagi imtiyoz ish bergan bo'lsa kerak. Saraton bonusi. Shunday xasta bolalarga beriladigan yengilliklar yoki sovg'alar bo'lib, sog'lomlarga bunday ko'ngli bo'shlik qilinmaydi. Chempionlar dastxati tushirilgan basketbol to'plari, uyga vazifalarni erkin topshirish, haydovchilik guvohnomalari olishda imtiyozlar va hokazalar. Shunaqa, Agustus tasdiqladi. Yashil yongan paytda men navbatdagi siltanishga hozirlik ko'rdim. Agustus gazni bosdi. Bilasanmi, oyoqda boshqara olmaydiganlarga qo'lda boshqariladigan mashinalar chiqariladi. Bilaman, dedi Agustus. Balki bir kun kelib u mana shu bir kun kelibga ishonmagan holda xo'rsindi. Balki bir kun kelib sarkomani hozir yaxshigina davolashadi. Ammo har narsa yuz berishi ham mumkin. Suhbatdoshingning taxminan qancha umr ko'ra olishini o'zidan to'g'ridan to'g'ri so'rab o'tirmay bilib olish usullari bor. Men ananaviy yo'ldan bordim. Sen maktabga qatnayapsanmi? Odatda hayoting xavf ostidaligida ota-onang seni maktabga yubormay qo'yadilar. Ha? Dedi u. Bir yil maktabdan qolganman. Hozir 10-chidaman. Senchi? Men yuradigan marhum kimga ham yoqardi degan hadikda yolg'onlamoqchi bo'ldim-u, ammo rostiga ko'chib qo'ya qoldim. Yo'q. Ota-onam 3 yil oldin maktabga qatnatmay qo'yishgan. 3 yil? Hayratga tushgancha qayta so'radi u. Men o'z xastaligimni batafsil bayon qildim. 13 yoshimda qalqonsimon bez saratonining 4-chi darajasini aniqlashdi. Men kattagina qiz bo'lib qolgandim. Endi esa o'limga hozirlik ko'rishimga to'g'ri kelib turibdi. Mening tomog'imda jarrohlik amaliyotini amalga oshirishdi. Keyin nurlantirish kursini o'tadim. Keyin o'pkamdagi metastazlarga qarshi kimyoterapiya. Boshda metastazlar kamaydi. Keyin yana ko'payib ketdi. O'shanda 14 yoshda edim. O'pkamga suv yig'ila boshladi. Men o'likka o'xshab qoldim. Barmoqlarim, tovonlarim shishib, terim yorila boshladi. Lablarim ko'm-ko'k edi. Oyim men yotgan koyka yonidan ketmay parvona bo'lardi. O'pkamdagi suvni olib tashlashga ulgurisha olmasdi. Qanchadan qancha dorilarni ichmadim. Vrachlar tez-tez o'zgarib turardi. Nihoyat, shishlarim ancha qaytdi. O'pkam kislorod balloniga bog'lanib qolgan. Agustusga hozirgi holatim yaxshi ekanligini aytganimda, anchagina yolg'on qo'shganim rost. Demak, sen yana maktabga bora olarkansan-da, deya xotima yasadi u. Umuman olganda bormayman, dedim men. Men attestat olganman. Men qavmimiz kollejida sirtdan o'qiyman. Talaba ekansan-ku, bosh irg'adi Agustus. Bilimdonliging shundan ekanda. U ustimdan oshkora kulardi. Men uning yelkasiga hazillashgancha turtib qo'ygan paytim tarang mushaklarini his qildim. G'ildiraklarning chiyillashi ostida odam bo'yidan baland devorlari yaxshilab suv olgan tor ko'chaga burildik.
Waterslarning ikki qavatli kolonial ko'rinishdagi uyi ko'chaning chap tarafida ekan. Uyga yetuvchi yo'lak oldida qaltis to'xtadik. Men agasiz ortidan uyga kirib bordim. Eshik tepasiga "Uy yuraging turgan joyda" deb yozilgan taxtachaning ilib qo'yilishi hali boshlanishi ekan. Bunday ibratli yozuvlar uyning hamma tarafida ko'zga tashlanardi. Yaxshi do'stlarni izlab topish qiyin, unutish esa oson emas. Kiyimlar ilinadigan shkaf ustida shunday yozuv ko'zga tashlanib turardi. Antikvar jihozlar to'la mehmonxonadagi yostiqqa "Chinakam sevgi mashaqqatli kunlarda tug'iladi" degan so'zlar tikilgandi. Agustus mening nigohlarimni tutib oldi. "Bularning bari ota-onamning ishi", izoh berdi u. "Ular hamma yoqda. Uni ota-onasi gaz deb chaqirishar ekan. Ular oshxonada enchiladaga unnashayotgan ekan. Chanoq ustida vitra shishasidan qilingan taxtachada esa oila umrbotlikdir" deb yozilgandi. Onasi tortilyaga tovuq go'shtini qo'yar, otasi esa uni o'ragancha dimlashga mo'ljallangan shisha idishga terib qo'yardi. Ular mening kelishimga hayron bo'lishmadi. Bundan Agustus o'zining alohidaligini his qildirgan bo'lsa-da, bu aslida ham shunday ekanligini bildirmasdi. Balki u bu yerga har kuni qizlarning musiqa eshitgani va kayfiyatini ko'targani boshlab kelsa kerak. "Bu Hazel Grace", u meni tanishtirdi. "Hazel desa ham bo'laveradi", to'g'rilab qo'ydim men. "Hazel, ishlaring qalay?" so'radi Gasning otasi. U Gas kabi daroz va ozg'in edi. Bu yoshdagi erkaklarning kamdan-kami shunaqa bo'lishadi. "Chidasa bo'ladi", deya javob berdim men. "Isaacning ruhi qanaqa ekan?" "Binoyiday", kinoya qildi Gas. "Sen hamisha hamma narsadan norozisan", onasi unga tanbeh berdi. "Hazel, senga u yer yoqadimi?" Men javobim bilan Agustusga yoqishim kerakmi yoki ota-onasiga degan masalada biroz saraddudlanib qoldim. "Ishtirokchilarning ko'pchiligi asosan g'amxo'r bolalar", dedim nihoyat. "Gaz tadqiqot klinikasiga yotganida xuddi shunday munosabatlarga duch kelgandik", dedi uning otasi. "Hammalari juda mehribon, irodali edi. Qora kunlarimizda Xudoyim bizlarga eng yaxshi insonlarni yo'llaydi. Tezroq menga igna ip beringlar, bu gapni biror yostiqqa tikib qo'yaman", xitob qildi Agustus. Bu luqma otasiga yoqmadi. Ammo Gaz uzun qo'llari bilan bo'ynidan quchoqlagancha dedim. "Hazillashyapman dada. Men bu hikmatlarni qadrlayman. Buni oshkora tan olishga esa o'tish davrim xalal beradi." Otasi bunga nisbatan ko'zlarini ola-kula qilish bilan cheklandi. "Biz bilan kechki taomda birga bo'lasanmi?" so'radi Gasning xuddi sichqonchadek kichkina onasi. "Ehtimol", dedim men. "Men 10 gacha uyda bo'lishim kerak. Undan keyin men go'sht yemayman." "Hechqisi yo'q. Bir nechasini vegetariancha qilib tayyorlaymiz", dedi onasi. "Jonivorlarni shunchalar yaxshi ko'rasanmi?" qiziqdi Gas. "Shunchaki mas'uliyati menga ham tegishli bo'lgan qatillar sonini kamaytirmoqchiman", izoh berdim men. Gas bir narsalar deyish uchun og'iz ochdi-yu, ammo bu fikrdan qaytdi. Oradagi sukutni uning onasi to'ldirdi. "Buni ajoyib ish deb hisoblayman. Ular bugungi enchiladalar Waterslar oilasi sevadigan xos taom ekanligi, uni tatib ko'rmaslik mumkin emasligi haqida gapirishdi. Gasdan 10 gacha uyda bo'lishini talab qilishlari, bundan kech keladigan maktab bolalarining ota-onalariga ishonmasliklarini bayon qilishdi. U kollej talabasi", oraga suqildi Gas. "Tashqarida martga xos bo'lmagan ob-havo hukmron edi. Buning ustiga ular tashxis yoki kislorodli ballon haqida surishtirmaganlari juda yoqimli va g'ayritabiiy edi". Keyin Agustus e'lon qildi. "Biz Hazel bilan Leon filmini ko'ramiz. Men unga kinodagi qiyofadoshi Natali Portmanni ko'rsatmoqchiman. Mehmonxonadagi televizor xizmatingizga muntazir", deya takalluf ko'rsatdi otasi. "Nega endi yerto'ladamiz? Yana nima deysan? Mehmonxonaga kiringlar. Men Hazel Grace'ga yerto'lamizni ko'rsatmoqchiman", deya gapida turib oldi Gas. "Hazel", to'g'riladim men. "Mayli, Hazelga yerto'lani ko'rsata qol", otasi rozi bo'ldi. "Keyin mehmonxonada o'z filmlaringizni tomosha qilinglar". Agustus yanoqlarini shishirdi. Oyoqqa turib, yerto'laga boshlab ketdi. Men uning ortidan poyonda so'shalgan zinalardan tushib borib, kattagina yotoqxonaga kirib qoldim. Xonani ko'zlar sathigacha o'rab olgan tokchalarda basketbol bo'yicha turli sovrinlar terib chiqilgandi. O'nlab sakrayotgan, ko'rinmas savatga to'p tashlayotgan erkaklarning zarhallangan plastmas haykalchalari terib qo'yilgandi. Tokchalarda yana dastxat qo'yilgan krossovkalar va to'plar ham joy olgandi. "Men ilgari basketbol o'ynaganman", izoh berdi Gas. "Muvaffaqiyatlaringni ko'rib turibman". "Ha, oxirgi o'rinlardan emasman, ammo krossovka va to'plarning bari saraton bonuslaridan". U televizor yaqiniga bordi.
uning yonidagi piramidani eslatadigan disklar uyumidan Leonni topib qo'liga oldi. "Men Indianaga xos oqtaninglardan biri edim", dedi u. "Men unutilib ketgan o'rta masofadan to'pni otib savatga tushirishni tiklashga qiziqardim. Bu ishga shu qadar qiziqib ketganmanki, ketma-ket savatga tushirishlar oddiy ishdek bo'lib qoldi. Ammo kunlardan bir kun bu shunchaki ahmoqgarchiliklar bilan shug'ullanib yurganimdek tuyula boshladi. Axir yosh bolachalar ham oylab tirqishlardan narsalarni o'tkazish bilan ovvora bo'lishadi. Bularning qanday farqi bor? Shundan boshlab to'siqlar osha yugurish haqida o'ylaydigan bo'lib qoldim. O'zingni yomon his qilmayapsanmi? Men yig'ishtirilmagan to'shak chetiga o'tirib oldim. Oyoqda ko'p turib qolsam, tez charchab qolaman. Mehmonxonada ancha turdim. Keyin zinalardan tushdim. Bu yerda bu hol yana davom etadigan bo'lsa, hushimdan ketib qolishim tayin edi. E'tibor berma, xotirjam qildim men. Demak, to'siqlar osha yugurish. Ha, nimagaligini o'zim ham bilmayman. Yo'ldagi g'ovlar osha yugurish fikri xayolimda egallab oldi. Yuguruvchilar bu g'ovlar olib tashlansa, tezroq yugurarmidim deb o'ylashsa kerak. Bu senga tashxis qo'yishlardan oldinroq bo'lganmidi? So'radim men. Ha, shunaqa, dedi u. Labining cheti bilan jilmagancha. Eng ko'p mo'ljalga tushirgan kunim ikki oyog'imda yurgan oxirgi kunim bilan bir paytda ro'y bergandi. Oyog'imni kesish belgilangan va operatsiya kunlari orasi hordiq kunlariga to'g'ri kelgandi. Shuning uchun Isaac hozir nimalarni his qilayotganligini tushunaman. Men bosh irg'adim. Augustus menga yoqa boshladi. Uning o'zi haqidagi hikoyani tugallamaganligi juda ham yoqardi. Ovozini aytmaysizmi? Uning ikkita ismi borligi ham yoqardi. Menga hamisha ikkita ismi bor kishilar yoqadi. Ulardan birini tanlashing mumkin. Augustus yoki Gas. O'zim esa hamisha Hazelman xolos. Sening aka-singillaring bormi? So'radim men. Nima? U dovdiragancha menga qaradi. Sen boya yosh bolalarning o'yinlari haqida gapirganding. Yo'q. O'gay opalarimdan jiyanlarim bor. Ular hozir ulg'ayib ketishgan. Dada, Julia bilan Marta necha yoshda? 28 da. Ana. 28 yoshda ekan. Ular Chicago'da yashashadi. Ikkalasi ham kuchli yuristlarga yerga tegishgan. Yoki bank xodimlarigami? Unchalar esimda yo'q. Sendachi? Aka-singillaring bormi? Men inkor etgancha bosh chayqadim. Sening tarixing qanaqa? U mendan nariroqqa o'tirgancha so'radi. Men aytib berdim-ku. Menga tashxis qo'yganlarida yoshim kasallik tarixing emas, hayotingni so'rayapman. Qiziqishlaring, intilishlaring, ehtiroslaring va boshqa shu kabilar haqida. O'ylandim men. Faqat o'z xastaligiga aylanib qolganlardanman demagin. Men unaqalarning ko'pini ko'rganman. Bundan odamning qo'l ishiga bormaydi. Saraton odamlarni yamlovchi o'sib boradigan biznes. Ammo oldindan taslim bo'lishning nima keragi bor? Men ham xuddi shunaqa yo'l tutganimga amin bo'ldim. Qanday qilsam o'zimni Augustusga yaxshi ko'rsata olaman? Qanday intilishlar va orzularim uning ko'ngliga yo'l toparkan degan taraddudga tushgan paytim o'zimga o'zim u qadar qiziqarli emasdek tuyuldi. Men oddiyginaman. Bunga ishonmayman. Senga nima yoqishini o'yla. Xayolingga ilk kelgan narsani ayt. Kitob o'qish. Nimani o'qiyapsan? Hammasini. Ko'ngilochar romanlardan tortib, dabdabali nasr va nazmgacha. Nima qo'limga tushsa? She'rlar ham yozasanmi? Shu yetmay turgandi. Mana, ko'rdingmi? Xitob qildi Augustus Waters. Sen Amerikadagi she'r yozishdan ko'ra ularni o'qishga qiziqadigan yagona o'smirsan. Bu men uchun ko'p narsani anglatadi. Sen chinakam yaxshi kitoblarni o'qisang kerak. Shunaqa bo'lsa kerak. Eng sevimlisi qaysi? Eslab ko'raychi? Javob berdim men. Sevimli kitoblarim orasida eng birinchi o'rinda Shohona xastalik tursa-da, bu haqda odamlarga aytishni istamasdim. Muallif Peter Van Houten meni ipimdan ignamgacha his qiladi. Mening vujudim, mening vujudim. Mening o'ylarim, mening o'ylarim bo'lgani kabi Shohona xastalik mening kitobim edi. Bir to'xtamga kelgach, Augustusga dedim. Eng yaxshi ko'rganim Shohona xastalik bo'lishi turgan gap. Unda zombi bormi? So'radi u. Yo'q, dedim men. Hamla qiluvchilarchi? Men bosh chayqadim. Kitob bular haqida emas. Augustus jilmaydi. Hatto hamla qiluvchi bo'linmalari bo'lmasa-da, nomidan zerikarli ko'ringan bu kitobni albatta o'qib chiqaman. Va'da berdi u. Men bunday oshkoraligimdan afsuslandim. Augustus karavot yonidagi tumbochkada uyilib yotgan kitoblarga o'girildi.
Ulardan jildi yumshog'ini qo'liga oldida titul varog'iga bir narsalarni yozib qo'ydi. Buning evaziga sendan shu kitobni o'qib chiqishingni so'rayman, dedi u kitobni menga uzatarkan. U menga tong bahosi kitobini uzatdi. Men kulib turib oldim. Bizning qo'llarimiz kitobda tutashdi. Augustus qo'limni ushladi. Qo'ling buncha sovuq, dedi u barmog'ini bilagimga tekizib. Bu oksigenatsiya yetarli emasligidan, dedim aqllilik bilan. Men bilan tibbiyot tilida gaplashing juda yoqadi. Augustus o'rnidan turib, qo'llarimdan tortgancha zina sari boshladi. Filmni deyarli yonma-yon o'tirgan holda tomosha qildik. Men agar Augustus istasa qisib o'tirishiga qarshi emasligimni namoyish qilgandek oraliqqa qo'limni qo'ydim. Ammo u bunga harakat ham qilmadi. Oradan biror soat o'tganidan keyin uning ota-onasi tayyor bo'lgan enchiladalarni ko'tarib kelib qolishdi. Biz ularni divanda o'tirgancha paqqos tushirdik. Juda mazali chiqqan ekan. Film Natali Portman uchun jasorat ko'rsatgancha halok bo'ladigan niqobli qahramon haqida ekan. Natali Portman dori qabul qilaverib, yuzlari shishib ketgan mendek qizga sirayam o'xshamaydigan chiroyli aktrisa edi. Titrlar o'ta boshlagan payt Augustus dedi. Zo'ra, to'g'rimi? Zo'r. Bunday deb hisoblamasam-da, uning fikrini ma'qulladim. O'g'il bolalar yaxshi ko'rgan filmlari bizlarga ham albatta yoqadi deb o'ylashlariga tushunmayman. Axir, biz bunday o'ylamaymiz-ku. Uyga ketishim kerak. Ertalabda mashg'ulotlarim bor. Augustus kalitlarini izlab topgunicha divanda kutib o'tirdim. Uning onasi yonimga o'tirib dedi. Bu hikmat menga ham juda yoqadi. Men shundagina televizor ustidagi farishta surati ostidagi og'riq bo'lmasa shodlikni anglarmidingiz degan yozuvdan ko'z uzmay o'tirganimni angladim. Ha, ajoyib fikr. Uyga qaytishda Augustusni yonimga o'tqazib, mashinani o'zim boshqardim. U o'zining sevimli titroq shula guruh qo'shiqlarini qo'yib qo'ydi. Yaxshi qo'shiqlar ekan. Birinchi bor tinglashim. Men uning yasama oyoqlariga ko'zim tushib turar ekan, ular haqida o'ylamaslikka tirishsam-da ilojini qila olmasdim. Augustus ham menimcha kislorodli ballonlarim haqida o'ylardi. Men qachonlardan beri bilaman. Xastalik odamning adabini beradi. Buni Augustus ham bilishini fahmlardim. Uyimizga yetib kelganimizdan keyin Augustus musiqani o'chirdi. Havoda taranglik hukmron bo'ldi. U chamasi meni o'pib olish kerakmi yo'qligini o'ylar. Men esa buni xohlaymanmi yo'qligini tan olmasdim. Men o'g'il bolalar bilan ancha yillar burun kasallikka chalinmagunimcha ham o'pishmagandim. Mashinani to'xtatgach, Augustusga ko'z qirimni tashladim. U juda chiroyli edi. O'g'il bolalar uchun chiroyining unchalar ahamiyati yo'q bo'lsa-da, u baribir juda kelishgan edi. Hazel Grace, dedi u. Mening nomim o'zgacha, juda o'ktam jaranglaydi. Siz bilan tanishish juda ko'ngilli ish bo'ldi. Siz bilan ham, janob Waters. Unga qarashga botina olsam-da, o'yinga qo'shildim men. Men uning dengizdek moviy ko'zlari qarashiga dosh bera olmasdim. Seni yana ko'ra olamanmi? Uning tovushida hayajon bilinib turardi. Albatta, jilmaydim men. Ertagami? So'radi u. Sabr qil, chigirtka. Maslahat berdim men. O'zingni toqatsizdek ko'rsatishni istamasdan axir. Istamaganimdan ertaga ko'rishaylik deyapman, dedi Augustus. Men seni shu bugun yana ko'rsam derdim. Ammo butun tunni va ertangi kunning katta qismida jon deb kutishga tayyorman. Buni jiddiy aytayapman. Axir, sen meni yaxshi bilmaysan-ku. O'zimni tutishga harakat qilgancha kitobni qo'limga oldim. O'qib bo'lganimdan keyin qo'ng'iroq qilaman. Senda raqamlarim yo'q-ku, eslatdi u. Kitobga yozib qo'ygan bo'lsang kerak. Augustus jilmaydi. Yana bir-birimizni yaxshi bilmaymiz deysan-a?
Caitlin yoki Matt. Xabar jo'nataman. Balki darsdan keyin men bilan molga borar. Oyim ayiqchani qorniga bosgancha jilmaydi. Molga borish hali ham eng zo'rimi? Nimaning zo'rligi, zo'rmasligini bilmasligim bilan juda ham faxrlanaman, dedim men. Caitlinga xabar jo'natgach, dushga tushib kiyindim va oyim meni Amerika adabiyoti bo'yicha ma'ruza tinglashga yetakladi. Auditoriya deyarli bo'sh. Mudrab qolmaslikning hech iloji yo'q edi. 1,5 soatlik ma'ruzaning 40-chi daqiqasida Caitlindan xabar keldi. Juda zo'r, chala tavalluding bilan qutlayman. Kalstonda 15:32 da. Caitlinning hayoti jo'shqin. Shuning uchun daqiqalarigacha aniq yozadi. Men javob jo'natdim. Yaxshi. U yerdagi qahvaxonada kutaman. Mashg'ulotlardan so'ng oyim meni molning shundoq yonidagi kitob do'koniga olib bordi. U yerdan men tong bahosining davomi bo'lgan yarim tungi tongyotarlar va Mehimga Marsiya kitoblarini sotib oldim. Keyin supermarketdan parxezbob kola xarid qildim. Soat esa 3:31 daqiqa o'tgandi. Qaroqchilar kemasini eslatuvchi bolalar maydonchasida o'ynayotgan kichkintoylarga qarab-qarab qo'yguncha o'qishga tutindim. Xuddi Agastus aytganidek, ikki bolakay bir tirqishdan qayta-qayta o'tishsa-da, bu jonlariga tegmasdi. Oyim esa meni ko'rmayapti degan xayolda qahvaxona burchagidagi stolda bir o'zi o'tirgancha steyk va pishloqli sendvich yer ekan, menimcha tibbiyotga doir qandaydir qog'ozlarni ko'rib chiqardi. Qog'ozlar bir uyum edi. Ayni soat 3:32 da Caitlin kitob do'koni yonidan shaxdam qadamlar bilan o'tib qoldi. Qo'limni ko'targanimdan so'nggina u meni payqadi. Yaqinginada to'g'rilatgan oppoq tishlarini ko'z-ko'z qilatgan tabassum bilan u men tomonga ildam yurdi. Tizzasiga keladigan kulrang paltosi qomatiga xo'p yarashgan. Katta-katta qora ko'z oynagi esa yuzining yarmini to'sib turardi. Men bilan quchoqlashishdan oldin uni manglayiga ko'tarib qo'ydim. "Azizam," dedi u sezilar-sezilmas britancha lahjada. "Ahvollaring qalay?" Odamlar uning lahjasini g'alati yoki yoqimsiz deb hisoblamasdilar. Garchi 16 yoshda bo'lsa ham, uning o'zini tutishi 25 yoshlardagi britaniyalik oyim tillalarini eslatardi. "Men yaxshi, o'zingchi?" Farqiga bora olmay qoldim. "Parxez bobmi?" Men bosh irg'agancha kolani unga uzatdim. Caitlin naycha orqali 1-2 yutum simirdi. "Maktabga qatnamasligingdan juda afsuslanaman. O'g'il bolalarimizning ba'zilari yeyishga yaroqli bo'lib qolishgan." "Yo'g'ey, masalan?" qiziqdim men. Caitlin men boshlang'ich maktabdan beri biladigan 5 bolani aytdi, ammo men ularni balog'atga yetgan holda tasavvur qila olmasdim. "Men anchadan beri Drake Wellington bilan uchrashyapman," dedi u. "Ammo bu uzoqqa cho'zilmasa kerak. U hali dumbultoy. Men haqimda gapirishni bas qilaylik. Hazel City'da nima gaplar?" "Sukunat," javob berdim men. "Sog'liklarchi?" "Avvalgiday." "Birorta yangilik bordir?" Unga gaznikida birga film tomosha qilganimizni aytsammi deb taraddudlandim-u, nimagadir aynigancha yelka qisdim. "Qo'lingdagi nimasi?" dedi Caitlin kitobga ishora qilib. "Bumi ilmiy fantastika. Sal qiziqib qoldim. Davomli asarlar ekan. Esimdan o'qaman. Do'konlarni aylanamizmi?" Bizlar poyafsal do'koniga kirdik. Caitlin menga sandali tanlashga tushib ketdi. Uning o'zi bunaqa ochiq chippaklarni yoqtirmas. Ikkinchi barmog'ining cho'zinchoqligi ko'rinib qoladi, deya hadiksirardi. Shu ham muammo endi. Caitlinning hadigi noo'rinligini izohlaganimdan so'ng, u sandalilardan birini tanlab, u yoki bu yoqqa yurarkan, pastga qiyatilgan ko'zgularga o'zini solib ko'rdi. Keyin u tasmali tuflilarni qo'liga oldi. "Nahotki shularni ham kiyishsa, o'lib qolish hech gap emas," xitob qildi Caitlin va shu zahoti ular darajadagi xasta dugonasi oldida bunday demasligi kerakligi esiga tushganday jim bo'lib qoldi. "Kip ko'r," dedi Caitlin oradagi noqulaylikni yumshatish uchun. "O'lganim yaxshiroq," rad etdim men. Oxir oqibat quruq ketmaslik uchun shippak oldim-da,
peshtaxtalar qarshisidagi skameykada o'tirgancha o'ziga poyafsal tanlay olmay u yoqdan bu yoqqa yugurayotgan Keytlinni kuzata boshladim. Qo'limdagi kitobni o'qigim kelsa-da, ammo dugonamning ko'nglini og'ritmaslik uchun e'tiborim unda bo'ldi. Keytlin ham dam-badam tanlaganlarini ko'tarib kelgancha menga ko'rsatar. Fikrimga qiziqardi. Nihoyat u 3 juft poyafzal sotib oldi. Men shippagim uchun pul to'ladim. Ko'chaga chiqqanimizda u "Endi antropologiyaga o'tamizmi?" deya taklif qildi. "Men uyga ketsam kerak." rad qilgan bo'ldim. Nimagadir toliqdim. "Mayli, mayli, hech qisi yo'q. Azizam, tez-tez uchrashib turishimiz kerak." U mening yelkalarimdan quchgancha, ikki yuzimdan chulp-chulp o'pib jo'nab qoldi. Ammo men uyga qaytmadim. Oyimga soat 6:00 da oldiga kelishimni aytib, picha sayr qilish uchun jo'nadim. Onam mol yoki xiyobonda kutishini bildirdi va menda 2 soatlik bo'sh vaqt paydo bo'ldi. Oyimni yaxshi ko'rsam-da, hamisha yonimda bo'lishi g'ashimga tegadi. Ketlini ham yaxshi ko'raman, ammo 3 yildan beri tengdoshlarim bilan bahuzur muloqotda bo'lmaganligim uchun ulardan olislashib ketib, endi oradagi jarlikka ko'prik tashlash behuda ish edi. Maktabdosh dugonalarim saratondan shifo topishim uchun yordam berishga shay edilar. Ammo tezda bu ularning qo'lidan kelmasligiga amin bo'lishdi. Mendagi saraton dardi bedavo edi. Shuning uchun ham Keytlin va boshqalar bilan uchrashganimda charchog'imni bahona qilgancha ular bilan apil-tapil xayrlashardim. To'g'risini aytganda, sog'lom dugonalarimni ko'rganimda o'zimning xastaligim yanada bo'rtib ko'rinar edi. Ikki do'kon oralig'idagi xilvatgohni tanlab, qo'limdagi kitobni o'qishga tutindim. Bolaligimda bunaqa bir-biriga ulanib ketgan davomiy fantastikani o'qimagandim. Endi esa bor vujudim bilan uning ichiga kirib ketdim. Kitob yakuniga 20 betcha qolganida sochlariga bandik taqilgan qizcha yonimga kelib so'radi. "Burningdagi nima?" Noiloj javob berishga to'g'ri keldi. "Buning oti kanyulya. Trubkalar menga kislorod yetkazib, nafas olishimga yordam beradi." "Jeki!" deya baqirgancha qizchaning onasi yugurib keldi. Men uni tinchlantirdim. "Jeki?" yana so'radi.